Assalomu alaykum. Mazmun oilasi zo'ravonlikka uchragan ayollarning ijtimoiy psixologik xususiyatlari. Maqsadimiz oilasi zo'ravonlikka uchragan ayollarning ijtimoiy psixologik xususiyatlarini aniqlash va o'rganish, uni shaxslararo munosabatga ta'sirini tadqiq qilish. Farazimiz oiladagi zo'ravonlik holatlari ayollarning psixologik va ijtimoiy holatiga muayyan darajada ta'sir ko'rsatishi mumkin degan farazga ilgari surdik. Xususan oilada zo'ravonlikka uchragan ayollarda stress, depressiya va salbiy hislatlar, kechinmalarning paydo bo'lishiga xizmat qilishi mumkin. Ayollarning oilada zo'ravonlikka uchrashi ularning shaxslararo munosabatlarida ham ta'sir o'tkazishi mumkin degan farazlarni ilgari surdik. Biza tadqiqotimizda ishlatgan metodlarimiz avvalo biza xalq fikrini o'rganish uchun oilada zo'ravonlik holatini aniqlash kerak ijtimoiy psixologik so'rovnoma o'tkazdik xalq orasida va keyin empirik qismimizda 5 ta metodikadan foydalandik. Bular Vaslakining agressivlikni o'rganish metodikasi, subyektiv nazorat darajasini aniqlashga oid metodika va Spilberger-Halning xavotirlanish darajasini aniqlashga oid metodika va depressiv holatni differensial diagnostikasi, Zungan metodikasi va suitsid bo'yicha Karolinaning proyektiv metodikasini qo'lladik. Bizda bu natijalarimizni aynan ijtimoiy psixologik so'rovnomada qatnashgan ishtirokchilarimizning asosiy qismi erkaklar kamroq, ayollar ko'proq. Bunda 200 ta, umumiy olganda 200 ta odam qatnashdi. Karantin holatida bo'lgani uchun ham Google Forms orqali onlayn tarzda o'tkazdik buni. Asosan ayol kishilar qatnashgan. Xo'p, ularning ichida ma'lumotni aniqada ochilmayapti. Kasb oliy ma'lumotli mana shunaqa bo'lib chiqqanmiz. Keyin kasbiga ko'ra ko'proq mana uy bekalari qatnashgan. Bizning so'rovnomamizda va boshqa kasbda bular bitta donadagi qatnashgan uchun boshqa kasblar qilib umumiy olganda psixologlar ham ko'p qatnashgan. Bizning tadqiqotimizda va o'qituvchilar ham ko'p. Ya'ni aynan ijtimoiy psixologik so'rovnomamizda. Xo'p, ularning ichidagi savollardan bittasi mojaroli oilangizda haftasiga necha marta bo'lib turadi degan savol bilan ham murojaat qilganmiz bunga ichida. Asosan eng katta foizda bizda bo'lmaydi, umuman bo'lmaydi, yo'q, odatda yo'q, unaqa holatlar bo'lmaydi degan narsalar chiqdi, lekin biz buni ehtimoliy jihatdan aynan ochiqchasiga savolga javob bermaslikka harakat qilishdi degan ehtimoli ham bor. Shuning uchun mana shu savolimizlarni foizi balandroq chiqdi deb o'yladik. Oilaviy zo'ravonlikning asosiy sababi nimada deyilgan savolga esa eng ko'p foizi bizda aniq chiqqan. Moddiy va moddiy sharoit, pul yo'qligi, alkogolizmga chalingan oila a'zolaridan biror nafari, narkotik, erkak kishini ishi yurishmasligi degan sabablar keltirib o'tishgan. Va oila a'zolari, qo'ni-qo'shnilar, ya'ni aynan kimnidir sabab chiqganda qo'ni-qo'shnilar, oila a'zolari yoki o'zim degan javobni ham ko'p berishgan. Oilada mojarolar qanday oqibatlarga olib keladi degan savolimizga ham eng ko'p foizda bu oqibatlarda stressga, tushkunlikka, ishonchsizlik, o'ziga nisbatan ishonchsizlik, farzandlar tarbiyasi buzilishi, ularni tarbiya jarayonida psixikasida qanaqadir zo'riqishda bo'lishi mumkin, agressiv, keyin asabbuzarliklar juda ham ko'p bo'lib turadi degan sabablarni asosan ko'p keltirishgan. Oilada zo'ravonlik ko'proq qanday ko'rinishda, qaysi turdagi ko'proq uchraydi deb so'ralganida ko'pchilik 55% psixologik zo'ravonlik deyishgan. Mentalitetimizdan ham kelib chiqib aytishim mumkin, 4-inchisi ya'ni jinsiy zo'ravonlik umuman anaqa belgilashmagan 200 ta odamdan asosan psixologik zo'ravonlikni tanlashgan. Oilangizda zo'ravonlik mavjudmi? Mavjud bo'lsa qanday ko'rinishda degan savolga ko'pchilik yo'q deb javob bergan. Lekin bor deganlar ham ko'proq psixologik zo'ravonlik degan fikr ilgari surishgan. Sizningcha oilaviy zo'ravonlikning qaysi biri og'ir? Ichida eng og'iri deb savol berganimizda ham psixologik zo'ravonlik ustunlik qilgan. Undan keyingi o'rinda jismoniy zo'ravonlik. Oilangizda farzandga nisbatan zo'ravonlik mavjudmi? Mavjud bo'lsa qanday savoliga juda ko'p sonlisi yo'q deb javob bergan. Farzand mavzusiga kelganda o'sha bu yerda hech qanaqa va unaqa zo'ravonlik bizning oilada yo'q degan javobga kategorika yo'q degan javoblar ketgan. Lekin juda kam foizda mana qolgani jismoniy ozgina bo'lishi mumkin, iqtisodiy bo'lishi mumkin, psixologik ozgina bo'lishi mumkin degan juda kam foizda chiqdi. Yaqin tanishlaringiz, qo'shnilaringiz oilasida zo'ravonlik mavjudmi degan savolga javobni eng ko'pida bilmayman deb javob berdi.
bilmayman. Ya'ni bu yerda atrofdagilar yaqinlarda holat qanaqa, biladimi, yo'qmi? Yo'q degan javoblarimiz ham bor, lekin ko'pchilik aynan bilmayman degan javob bergan. Bu yerda aytishimiz mumkin, ko'pchilik atrofdagi bo'lgan holatlarga ozgina loqaydlar, ya'ni atrofdagi insonligi, tanishiligi bu mavzuda aralashishmaydi. Sizningcha oilada zo'ravonlikka uchraganlar nima qilishi kerak? Ya'ni qanaqa yo'l tutish kerak degan savolga ko'proq foizda bizda sabr qilish kerak. Allohga muhabbatni oshirish kerak degan javob ham juda ko'p kelgan. Dinni o'rganish kerak, ko'nikish kerak va chidash kerak degan javoblar eng ko'p foizda kelgan. Undan keyin huquqni himoya qiluvchi organlarga, oila va reabilitatsiya markazlariga murojaat qilish, atrofdagilardan yordam so'rash kerak degan javobimiz keyingi o'rinda, ikkinchi o'ringa egallagan. Ko'proq mentalitetimizda namanimcha ko'rsak bo'ladi, shu o'zida ham qanaqa o'ylar, zo'ravonlikka nisbatan munosabat, ya'ni ba'zi sabr qilish kerak, chidash kerak degan fikrda berganmiz xalqimizga. Xo'p, endi empirik qismiga o'tadigan bo'lsak, bizda 107 ta obyektimizda 107 ta ayol kishi, ulardan 54 tasi oila zo'ravonlikka uchragan va 54 ta sog'lom muhitdagi ayollarni olganmiz. Bularda biz farqli olingan natijalar o'rtasida o'zaro ularni ikkalasini solishtirganimizda guruhlarga bo'lib, xafagarchilik hissi aynan oilada zo'ravonlikka uchragan ayollarda ko'proq chiqdi. Xafagarchilik hissi, arazchilik, xafagarchilikni ichida saqlab turish xususiyati bularda yuqoriroq chiqdi. Aynan oilada zo'ravonlikka uchragan ayollar. Vaziyatli xavotirlanishda ham aynan oilada zo'ravonlikka uchraganlarda balandroq chiqdi. Chunki xavotir kuchlik, endi buni tabiiy ko'rishingiz mumkin. Agar doimiy ravishda oilada zo'ravonlik bo'lib turgan bo'lsa, har doim mana shu narsa takrorlanadimi degan xavotir bilan yashaydi ular. Shuning uchun ularda mana shu vaziyatni xavotirlanish shkalasida balandroq natija chiqa bo'lishi mumkin. Shaxsiy xavotirlanish ham aynan oilada zo'ravonlikka uchraganlarda baland chiqdi. O'zini shaxsiyati, o'zini shaxsiy rivojlanishi mana shu holatlarda ham xavotirlar ularda kuchliroq chiqdi. Xo'p, aynan mana shu metodikalarimizda xavotirlanishlarga korrelyatsiya borligini oladigan bo'lsak, bu borada ham juda ko'p korrelyatsiya borligini aniqlandi. Aynan agressiv holatlar, verbal tajovuz va keyin subyektiv nazorat darajasida ham umumiy internallik, muvaffaqiyatsizlikda internalliklarda ham ularda faqat teskari korrelyatsiya, ya'ni bog'liqlik aniqlandi. Va depressiv holat bilan ham teskari korrelyatsiya aniqlandi. Ya'ni vaziyatdan xavotirli inson aynan depressiyaga kamroq tushadi. Vaziyatda xavotirlanish darajasi balandroq bo'lgan, lekin depressiv holati bundan sal pastroq bo'ladi. Keyingi metodikalarimizda mana muvaffaqiyatsizlikda internallik shkalasi bo'yicha olganimizda muvaffaqiyatsizlikda internallikda zo'ravonlikka uchragan ayollarda pastroq chiqqan, sog'lom holatlarda balandroq. Bu yerda muvaffaqiyatsizlikda aynan sog'lom muhitdagi ayollarda, oilada sog'lom muhit bo'lgan ayollarda muvaffaqiyatsizlikka uchraganda ular kimlarnidir ayblab o'tirmaydi, kimlargadir ayb yuklab, mas'uliyat yuklab, kimlarnidir yordam kutib o'tirmasdan hamma narsani mas'uliyat bo'yniga olib, o'zi ana shu muammoni yechishga harakat qilarkan. Aynan zo'ravonlikka uchragan ayollarda esa buni teskarisi, qandaydir muvaffaqiyatsizlik bo'lsa, noxush holat bo'lganda hayotida boshqalarni ayblash kuchliroq bo'ladi ularda. Aynan mas'uliyatni o'ziga olib, yechimini o'zi topishga harakat qilish emas, uni boshqalarga yuklash holati ko'proq kuzatiladi. Oilaviy munosabatlarda ham xuddi shunaqa. Oilaviy munosabatlarda qanaqadir qiyinchiliklar tug'ilsa, aynan zo'ravonlikka uchragan ayollar boshqalarni ayblashni boshlaydi. Yoki oilaga qandaydir sharoitlarni yoki oiladagi boshqa oila a'zolarini ayblashni boshlaydi. Aynan o'zidagi kamchiliklarni yoki xatolarni ustida ishlash o'rniga mas'uliyat boshqalarga yuklayotgan ko'proq. Shaxslararo munosabatda internallikda ham xuddi shunaqa kuzatilgan. Oilada zo'ravonlikka uchragan ayollarda pastroq holat, sog'lom muhitdagi ayollarda balandroq. Va xuddi shu oiladagi munosabatdan tashqaridagi jamiyatdagi shaxslararo munosabatlarga ham ko'chadi. Ular u yoqda bo'ladigan munosabatlardagi qiyinchiliklarga yoki qandaydir noxush holatlarda ham
aynan o'zidagi qandaydir kamchilik haqida emasdan mas'uliyatga ham aytib boshqalarga yuklashadi. Ko'proq shunaqa xususiyat namoyon bo'ldi. Korreляtsiya bog'liqliklarni aniqlaganimizda ham ko'p ko'rsatkichlar chiqdi. Suitsidga moyillik. Suitsidga moyillikda ham lekin bu yerda suitsidga moyillikda sog'lom muhit bilan oilada zo'ravonlikka uchraganlarni solishtirganimizda o'ta joyli. Lekin bizda ko'proq aynan oilada zo'ravonlikka uchraganlarda ko'proq suitsidga moyillik. Balandroq chiqdi, ya'ni aynan o'sha zo'ravonlikdan jabrlangani uchun va ko'rganimizdek boshqalarni aybлагani uchun ularga qandaydir suitsid moyillik ham yuqori chiqdi. Depressiv holatda ham unchalik katta farq bilan bo'lmasa ham aynan lekin zo'ravonlikka uchragan ayollarda depressiv holat balandroq chiqdi. Sog'lom muhitdagi ayollarga nisbatan ular aytganimiz subyektiv nazoratni aniqlaganimizda hammani ayblagandan keyin aynan depressiv holatga tushib qolish ham oson, ya'ni masalaga yechim topib harakat qilishga o'tmasdan boshqalarni ayblab depressiv holatda qolish ularga ko'proq kuzatiladi. Korreляtsiya bog'liqligini aniqlaganimizda negativizm va aybdorlik hissi mana shu bilvosita tajovuzlarda ham to'g'ridan to'g'ri bog'liqlikda chiqdi. Mana shu negativizm, xafagarchilik, aybdorlik hissi kabi shkalalarimiz bilan xulosaga keladigan bo'lsak, ilmiy dissertatsiyamiz ham faraziga ko'ra shu oilaviy zo'ravonlik holatlari ayollarda aynan mana shu depressiv holati, suitsidga moyilligi va o'sha salbiy kechinmalar paydo bo'lishiga haqiqatan ham ta'sir qilishi, mana shunga xizmat qilishi mumkin ekan. Va ayollarning oilada zo'ravonlikka uchratish ularning shaxsiy munosabatlaridagi muammolarni keltirib chiqarishi mumkin ekan. Va shu dissertatsiyamizda o'zimizga qo'yib berilgan vazifalarni ham bajara oldik. Hamma metodikalarimizda natijalarni ishonchli oldik va hamma munosabatlardagi o'sha shaxslararo munosabatga qiyinchiliklarni ham aniqladik va bu so'rovnoma boshida o'tkazilgan so'rovnomamizga ham ko'ra ko'rishimda mumkinki ko'proq bizda aynan zo'ravonlik, oiladagi zo'ravonlik haqida xalqimiz orasida ma'lumot unchalik yetarli emas, ya'ni bu haqida ular ko'p ma'lumotga ega emas. Bu haqida ozgina tushuncha berib tafsilotlar borsak ham yaxshi bo'ladi. Va aynan zo'ravonlikka uchragan ayollar qanaqa kimga murojaat qilsa bo'ladi, ular qanaqa yordam ola oladi va vaziyatdan yordam olgan taqdirda u o'zi kurashib qanaqa chiqa oladi vaziyatdan. Mana shular haqida ham xalqimizga ko'proq ma'lumot yetkazsak, menimcha bunaqa holatlar jamiyatda ham kamayadi. Savollar qismatida oiladagi zo'ravonlikka uchragan ayollarning ijtimoiy psixologik xususiyatlarida sog'lom oilada yashovchi ayollarga nisbatan farqi kuzatildimi? Birinchisi. Ikkinchisi, aynan shu zo'ravonlikka uchragan ayollarni siz qanday davolashasiz? Cho'zib o'tib ketganiga ayrim joylarni tashlab o'tib ketib qoldim. Bizda tadqiqotimizda aynan zo'ravonlikka uchraganlarga respublikamizda yordam ko'rsatuvchi reabilitatsiya moslashtirish markazi ochilgan. Ana shu yerga murojaat qildim, lekin karantinda boshqa ham bo'ldi. U yerdan ham obyektni topdim, ya'ni ular bilan ham ishlashga to'g'ri keldi va atrofdan baribir biz psixolog bo'lganimiz uchun o'zimizga aynan shu holat bilan murojaat qiluvchilar ham ko'p. Aynan shu holat bilan murojaat qiluvchilar ko'p. Ularni ham tadqiqotimga qo'shdim va o'shdan qilib yig'dim. Aynan zo'ravonlik uchragan. Ularni ijtimoiy psixologik farqiga haqiqatan mana shaxslararo munosabatda ham chiqdi. O'zaro mana shunday farq ularni va psixologik holatda, depressiv holat, suitsidga moyillik holatlarda ham ayniqsa farqlar kuzatildi. Farqlar chiqdi. Yana savollar bor. Endi bu zo'ravonlikka uchragan ayollar masalasida endi ba'zi holatlarda
Hatta şu neticede men maşallah zo'ravonlikka uchrab qoldim degan gapimiz qarab shu nima deydi zo'ravonlik o'tkazgan odamga aytib rahmat endi to'g'ri o'zi bo'lib turadi masalan provokator bo'lib qoladigan holatlar ham bo'ladi to'g'ri lekin biza agar xotinimizda bunaqa bunga sal zo'roq ketib qoladida baribir birinchi odam murojaat qilganda uchraganda har doim aytganimga o'zi baribir tadqiqotimizdan ko'rsatsa hammani ko'proq aytmaydi ular aynan zo'ravonlikka uchragan ayolni o'zidan ko'ra atrofdagilarni aynan oilada bo'lgancha oila a'zolarini ayblaydi ularni sal keyinlaydigan holatga keltirishga ozgina vaqt ketadi va reabilitatsiya markaziga murojaat qiluvchilar ayollar ichida ham ko'proq aynan ko'proq bo'lib qolishi mumkin masalan provokatorlar ya'ni ular o'zi baribir anaqasi biladi aynan depressiv holat va juda ham qiynalib qolgan ayollar baribir mentalitetdan kelib chiqqan holatda ular oiladan chiqmaydi ya'ni aynan reabilitatsiyalarga borib yoki militsiyaga borib murojaat qilganda yordam berilayotgan holat juda ham kam bo'ladi buni o'sha yodiki ishlayotganlardan ham so'rab qanaqa ish jarayonida nima bo'lib deganda aynan provokator yoki boshqalar ham murojaat qilishi ko'proq ularni asta-sekin aniqlanadida lekin aynan davlat tashkilot ularga yordam berishga majbur bo'lgani uchun baribir hamma kim murojaat qilsa yordam beriladi bu provokator va boshqasi baribir yordam beradi mazofistik xarakterga ega bo'lganlar bor endi avval xudo xohlasa kelgusida aniq anaqasi bormi yo'qmi yana savolim bormi agar savollar yo'q bo'lsa mazkur ish yuzasidan rasmiy muhokama masalasiga e'tibor qaratamiz ikki haftadan ko'chirmasi mavzu emirat va Tarih sifatida Rahimov tomonidan taqriz berilgan taqriz ijobiy himoyaga tavsiyatami ijobiy o'qilingan taqriz sifatida Arabay tomonidan ishga ijobiy taqdim etilgan ishga ijobiy norasmiy muhokamaga chiqishlar bo'ladi agar norasmiy muhokama chiqishi yo'q bo'lsa yakunlovchi so'z rahmat. Man hamma bizlarni o'zimizdan kattalarga ustozlarga rahmat aytmoqchiman. 2 yil davomida ayniqsa mana shu 2 yil oson kelmadi hammamizga manimcha karantin sharoiti onlayn tarzda va hammamiz ustozlar bilan oson bo'lmadi deb